Sharq Turkistonda genosid qilayotgan Xitoy doiralari G'azzadagi zionistlarning vahshiyligini Sharq Turkistondagi binolar bilan selishtirish orqali o'zini oqlashga urindi. Xitoyning Fransiyadagi bosh elchixonasi Twitterda Urumchi binolari bilan G'azzadagi xarobalık selishtirilgan bir rasmni e'lon qilish orqali o'zini oqlashga urindi. Xitoy elchixonasining bu qilmishi norozilik qo'zg'adi. Xitoy va Isroiliya har ikkilisi genosid qilinayotgan bo'lsa-mu, lekin ikkilisining usuli o'xshamaydi. Ularning farqi biri Amerika va G'arbning qo'llashi bilan ochiq-oshkora irqiy qirg'inchilik qiladi. Yana biri Amerika va G'arbning qo'llashiga erishilmagachga yepiq holatda orqada genosid qiladi. 2012 yildan 2022 yilgacha Xitoy bosh ministrlik vazifasini o'tagan Li Keqiang atalmış yurak kasali bilan o'lgandan keyin Xitoy ijtimoiy aloqa vositalari va hatto chet eldagi Xitoy demokratchilari orasida uning Xi Jinpingga o'xshamaydiganligi va islohotchi fikrlari borligi o'tirg'i qo'yildi. Afsuski, Li vazifa o'tagan mezgilda Uyg'ur genosidi eng keng ijro qilingan bo'lib, u genosid jinoyatchilari bilan bir qatorda tiziladi. Li Keqiang bosh ministrlik vazifasini o'tirgan yillarda u asosan Xitoy iqtisodini boshqarishga mas'ul bo'lgan. Li Keqiang Xitoy Kompartiyasi ichida nisbatan liberal ideyasidagi shaxs deb qaralsa-mu, lekin u vazifa o'tagan yillarning ko'p vaqtlarida Xi Jinping tarafidan yaklangan va chetga qiqilganligi ilgari surilgan edi. O yana Xitoyning Uyg'urlarga qaratgan siyosatida hal qilg'uch o'zgarish bo'lib, bir qancha million Uyg'ur va boshqa turkiy xalqlar lager turmalarga qamalgan, majburiy emgakka tutilgan. Uyg'ur ayollari majburiy tug'mas qilinib, Uyg'urlarning tug'ilishi shiddatli tuvallab ketgan. Xitoyning bu qilmishi Amerika hukumatı va ba'zi g'arb parlamentlari tomonidan genosid deb bekitilgan bir vaqtda vazifa o'tagan edi. Dünya Musulman Olimlar Birligining muavin bosh kotibi Dr. Ali Salabi Xitoy hukumati raisi Xi Jinpingga ochiq xat yozib, Xitoyning Falastin Isroiliya to'qinishidagi maydonini madhiyagandan keyin Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligi bayonot e'lon qilib, qattiq norozilik bildirdi. Tashkilotlar Birligining bayonotida Dr. Ali Salabining Xitoyning Falastin Isroiliya to'qinishidagi Falastinning o'z taqdirini o'zi belgilash maydonini to'qinishlarni hal qilishdagi atalmış Xitoy aql parostini maqtaganligi, halbuki Ali Salabi maqtayotgan Xitoyning Uyg'ur qatorliq turkiy musulmonlarning vatani bo'lgan Sharq Turkistonni 1949-yili ishg'ol qilgandan buyon tutqun qilish, jazo lageriga qamash, majburiy tug'mas qilish, assimilyatsiya qilish qatorliq jinoyatlarni izchil sodir qilib kelganligi 2016-yildan tortib yana atalmış islomni xitoylashtirishdan iborat islom dushmanligi siyosatini yo'lga qo'yganligi qayd qilindi. Xalqaro Sharq Turkiston Tashkilotlar Birligining inglizcha va arabcha e'lon qilingan mazkur bayonoti yana Dunyo Musulmon Olimlar Birligi va Falastin ulamolar hay'atiga yetkazilgan. Arqadan Ali Salabi Xitoyga yozgan xatini o'z torbetidan o'chirgan. Kanada hukumati bexatarligini ko'zda tutib, Xitoyning istixborot va shaxsiy uchurlarni o'g'irlash va josuslik qilish ehtimolligi bo'lgan undidor detalini hukumat o'rinlarida ishlatishdan cheklaganligini e'lon qildi. Shuning bilan birga Rossiya tor bexatarlik shirkati Kaspersky'ning detalimi cheklangan. Kanada Xazina ishlar idorasining boshlig'i Anita Analit 30-oktyabrdagi bayonotida Xitoyning hukumat kontrolligidagi undidor detalining hozir hukumat organlari ta'minlagan barliq telefonlarda cheklanganligini o'tirg'i qo'ydi. Egilishicha, O'zbekistonning tashqi savdo miqdori bu yilning oldingi 9 oyida 45 milliard dollarga yetgan bo'lib, buningda Xitoyning ulushi o'tgan yildagidan oshgan. Anadolu agentligining xabariga qaraganda, Rossiya 2022-yili O'zbekiston eng ko'p savdo qilgan davlatlar ichida birinchi o'rinda turgan bo'lib, egillagan nisbati 18,6% bo'lgan. Xitoy 17,8%lik nisbati bilan ikkinchi o'rinda turgan. Bu yil 9 oy ichida Xitoy O'zbekistonning savdo shirkati tizimligida Rossiyadan eshib 21,5% ulushi bilan O'zbekistonning eng chong savdo hamrohiga aylangan.
Singapur davlat mudofaa ministri Nik Inguxan Xitoyning rayondagi jiddiy vaziyatni pasaytishda boshlamchi bo'lishga chaqirdi va rayondagi har qanday harbiy to'qinishdan saqlanish kerakligini aytdi. U krizisni kontrol qilish uchun harbiy aloqaning muhimligini ta'kidlab, Amerika va Xitoyning harbiy qiziq liniyani qayta ishlatishni umid qiladiganligini bildirdi.